Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. 3 xil trikotajimiz kelgan mana. Akacha, qattiqroq gapiring, yo kuling, yo gapiring buni. Zamishlarimiz kelgan, xudo xohlasa 30 xil расцветка si bor. Qancha? 30 xil. 30 xil. Qattiqroq. Bizda mikrofon yo'q. Biz hali mikrofonli bloger emasmiz. Uzr, aka, 30 xil rangimiz bor, xudo xohlasa. И mana bu yoqda barbilarimiz bor, 50 xil barbilarimiz bor. Eni 1,5dan bo'lgan materiallar ham ko'rsataveramiz. 1,5dan bo'lganmi? И bu yoqda mana 20 xil turdagi materiallarimiz bor. Bu nimadan bo'lgan? Bu odamdan bo'lgan. Orada bir materiallarni ham oling mana. Xudo xohlasa mana har xil ranglari ham Ha, bor mana. mana. Bu qanaqa material? Suvda yonmaydigan, Bu qanaqa olovda material? o'chmaydigan. Bular qanaqa material? Bu barbilar, aka, mana har Ha, xil Barbie. barbi, ha. Suvda yonmaydigan, olovda cho'kmaydigan har xil materiallarimiz bor. Mana ranglarini ko'rib turibsiz и katalog. Bo'pti, ketdi endi. Hay, tezda yur, qochib ketaylik. Ko'p yetib ketadi. Man do'konga odam kelib qoldi. Xudo.